Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda men enumerationlar haqida so'z yuritmoqchiman. Enumeration. Sizlarda enumeration to'g'risida ozgina bo'lsa ham tasavvurga ega bo'lishingizni xohlayman. Shuning uchun ham enumerationlar to'g'risida gap yuritmoqchiman. Xo'sh, enumeration nima? Enumeration bitta tipga o'xshagan narsa. Masalan, shu mana amaliyotga kirsak, bir yo'li kun degan enumeration ochiladi. Kun degan enumeration ichida xo'sh, kun degan enumerationimiz ichida dushanba bo'lsin, seshanba kunlar bo'ladi. Seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba, keyin yakshanba. Enumeration ochdim. Kun degan enumerationim bor endi. Endi bu xuddi ma'lumot turiga o'xshagan narsa, integer, double ga o'xshagan narsa, faqat sal boshqacharoq. Masalan, shuni endi qarab turinglar. Bu enumeration kun degan enumerationdan foydalanib kun tiplik bitta kecha degan o'zgaruvchi ochaman. Kecha nima edi? Kecha xo'sh, bugun chorshanba bo'ladigan bo'lsa, kecha seshanba ekan. Kecha seshanba edi. Bugunchi. Bugun kuniga chorshanba. Endi ertagacha. Ertaga kun payshanba bo'ladi. Bo'ldi. Kundan shunaqa qilib foydalanaman. Endi xo'sh, buni qilib foydalanar ekanman. Endi uni qanaqa qilib ishlatish mumkin? Ishlatish ham oddiy. Xuddi oddiy o'zgaruvchidan foydalanganim kabi, bundan endi foydalanib keta olaman. Printlanib turib, misol uchun kecha, kecha edi. Kecha kecha edi. Bugun bugun bo'ladi. Bugun ertaga ertaga bo'ladi. Ertaga bo'ladi. Endi natijani ko'ring. Chat qizon natija chiqardi bundan. Mana. Kecha seshanba edi. Bugun chorshanba, ertaga payshanba bo'ladi, deyapti. Xuddi o'zgaruvchilardan, oddiy o'zgaruvchilardan, oddiy tiplardan qanaqa qilib foydalansam, shunga o'xshab foydalanaveraman. Lekin zo'r yo'li, endi buni ichida zo'r narsa, o'zimni tipim bu, o'zim yaratib olgan tip bu. Birovni tipi emas. Misol uchun Java'da hech qanaqangi o'zbekcha kun degan tip yo'q. To'g'rimi? Lekin men u tipni o'zim yo'qdan bor qoldim. Yo'q tipni yangi yozdim. Kun degan tipim bor. Endi kun degan tipim qanaqangi qiymatlar olishi mumkinligini ham o'zim belgilayman. Kun degan tipim dushanbani oladi, seshanbani olishi mumkin, chorshanba, payshanba, juma, shanba, yakshanba. Xolasam shunga o'xshagan oy degan tipim ochib olishi mumkin. Yanvar, fevral, mart, aprel, may, iyun, iyul, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr. 12 tani ochib olaveraman. Shunaqa, enumeration degan narsa bor. Enumeration degan tip, enumeration degan narsa o'zimiz uchun bitta yangi tip yaratish uchun foydalaniladi. Enumerationda kimdir boshqa
boshqalar tomonidan ochilgan bo'lishi ham mumkin. Ular ham o'zlariga xohlaganidagi tiplar yaratavoradi. Bu tiplarga qanaqangi qiymatlar berilishi mumkinligini ham u enumerationda ochgan odam o'zi belgilaydi. Keyin o'zi undan bemalol foydalanaveradi. Xullas enumeration bu tipga o'xshagan narsa. Foydalanuvchi o'zi tomonidan nima qilinadi? Yoziladi bu enumerationlar. Foydalanuvchi emas, programmist. Programmistdan endi Java dasturi bitta foydalanuvchisida endi bunday qaraganda. Shu bilan enumerationlar to'g'risida boshlang'ich tasavvurga ega bo'ldinglar degan umiddaman. Bugungi darsdan asosiy maqsadim shu edi. Shu bilan keyingi darsda ko'rishgunimizcha xayr, salomat bo'linglar.